Mana biz uyimizni bitirdik. Ikkinchi qism ikkita chalayotgani badlabag'i to'g'ri. Ekan balxona ham desa bular. Bo'ldi, chiroq. Chiroq. Sen pastdamisan, Odilbek? Sanmi? Pastga ham yotoq qo'yamiz. Yotoq emas. Chichib kelay. He. Ana shu yerda bor. Topib oling. Qishloqni gapir. Au. Tepani ham tuzatamiz. San bor. San shunday. Ular jonli yut. Ana o'z yorug' ekan. Jonli yut. Men seni ko'rdim. Abdurahmon. Abdusimani quyuq qilmanglar. Rossing kuchar. Liboyni tayini tenda bilan yo'qotaman. Men ham kuchayib ketdim-ku. Yozish yaxshilan. Boshqacha so'zga so'rib tushundim. Bo'ldi. To'xtabdi. Bo'l. Mana qilishing bor. Bo'ldi. Men uxlab oldim. Uxlasana. Uxla. Jonli yut inek. Jonliga o't. Ha, jonli yut. Hozir. Chiq. Ey bil. Mana jonliga o't. Jonli yut. Bilyapman. Xudo qilib qoldi. Ay ay. İyi kimni ben urdum nima bor? O'zi qilichimmi? Ey chiqdi-la qilich ololmabman. Xo'p. Kreativ bo'pti. Menda bo'ldi olmoslar. Badan. Yo kuchaytirilgan olardi. Razuydan bor. 64 ta blok. Kamonim ham yo'q. To'xtabdi. To'xtabdi, hali chiqmaydi. Mendan sizlar bilan. Yo'qolma. Yo'qol. Yo'qol. Eng kuchlisi. Qilich. Lazuvitdan ham avvalinglar iltimos. Lazut menda bor. Lazut menda bor. To'xtabdi. Yo'g'onbek keladi Nasibjon gul sotyapti. Bo'ldimi? To'xtabdi hali. Bo'ldi. Bo'pti, bo'ldi. Bo'ldi. Mana jonli yotmoqda biz. Yakkancha. O'zi aytishuvdi, erta pensiyaga chiqadi deyishuvdi. Pensiyaga chiqibdi. O'shani shu yerda yuribdimi? Tiqilib qolmasak bo'ldi. Avlat qilib. Ana keyin o'qituvchilik o'qiyapti. Qorong'i tushdi. Skelet ovozi eshitilyapti. Uxla. Uxlasa bo'lmayapti. Yorug'. Ha, O'rtada o'shanda o'qishga kiryapti. Endi o'qituvchi bo'ladi shekilli. Kim bu maxfiy? Man Odilbek akam ko'ryapman. Ey, aka! Nima qildi? Hozir bekor shekilli. Kim biladi, so'ramadim. Bedo. Aka, sizni uyingiz qayerda? Aytmayman. Qayerda? Yo'q. Ha. Bedoshi bilan yopmayman. Uyingizni ko'rinishi qanaqa, kichkinami, kattami? Katta, katta, katta. Bilyapti, maqtanyapti ekan. Yo'q, kuchuklar ko'pgina. Bo'ldi endi. Bo'ldi, amin. Alloh. Sizga maqtanyapti. Alloh. Men aytdim sen. Alloh akbar. Bo'ldi. Yalan qo'y. Tepasi qanaqa? Ajoyib. Xo'p, xo'p. Qanisiz? Ha. Bildim, mana. Aka, Sevgi vakili. Ana biz. So'z qanday bo'lib Rossiyada shunga o'xshab. Buqa chiq. Men oddiy qo'yib chiqyapman. Buqa qo'y. Buqal bo'lsa yoqqa qo'y. Uni bermang, e. Bu o'zimning. Choy bering, choy ichadi. Biladi, moshqozonga mani ko'rdim. To'la ichdi o'zi hozir. Ey, buqa. Ay, suqa. Suqa bile. Ich to'la be. Siqma. Uzoq chiqib qo'yamiz endi. Yomon sayf qildim aka. Balo deyapsan. O'pdim, qochdim, sopdim. O'ltamaga deb qo'ydim. Tepalanib turib, Kuchsan. aylanib turib. Kamonda kimdir chima ostdan turib. Diyan yaxshi. Odil yuqor. Yuqor. Siqit bile. Boshqa bilan hazillash. Ha, siqit bile. Yo'qol naxu. Yomon qildim. Valla uyimga qaytdi. Qaytib manna qilmay siqit. Ibla qo'shni ekanmiz, uchalamiz. Ichsanta. Qo'shni ekanmiz. Aka, men hammada yo'q qilib chiqyapman. Hamma u yengil bo'ladi. Odil qaytib maning nekim ha. Yetam. Voy, nima bor? Siqit. Minecraft eng kuchli qurollardan biri bo'lganda olaman. Zombi yonyapti. Odilbek ayting. Men bilan ishmanglar dedim o'yinni boshida. Juda hozir eshitiyorsan. Uydamisiz? Kutdimi? Kutdi. Lava qilib qo'ydilar. Hech yonyapman, yonyapman. O'shaning uchun kasal bilan o'ynasan. Kasal yuradi salta bilan. Kaltu va saltam. Oyda yordam. Ye. Siqirdi. Ular benim hazırlasam yan do. Bilik siqirdi. Oy siqir. O'qiyog'im nima bo'lib? Siqir. Gandonlar. To'pqa bilan. Bu qanday qilib tushunmayman siqir. O'qib bo'yaman. Hı. Ana. Lava bu. Yo'q olaman shuni. Hey, siqir. Gandon. Ular benim nahu. Yo'q olindim. Bu ham yo'q. Bo'pti yo'qinlar. Sen ham kelma bo'lmasan. Itdan tovuqayang yo'qsa. Ey dum qayib kelasan. Bayram qilamizmi? He. Abdurahmon aka ikkalamiz bayram qilamiz. Keling. Sen hozir. Hozir. To'xtang, shu hollarni olma olib bitta. Abdurahmon qitmali qilyapti. Ulo. Yo'q sen sizga. Man tuxum oladi. Boshdan ham jonimda ketkazalim. Ay. Qani? Ketdimi jonish? Yo'q. Qoch! Kim? Bayram qilyapmizmi? He. Hozir man yeb olay. Tishsa. Tishsa tasa. Tasayapti. Ana. Adam etta ikkita. Manga tegan. Manga qani? Bitta bormi? Yo'q manga. Tasavvur. Bu tasavvur. Yo'q. Qonni ochadi. Video olmagan ekan. Uxlang. Mana. Uxlang. Havo ichiyor. Endi yukamamiz. Endi uyni ichiga kirib kelamiz. Haydot, mana uxlayman. Uxlasana, uyg'onaman. Haydot. Ana uxladilar, uxla. Uxladi. Joningiz to'ladimi? Ha, aka. Mana. Mana Aka, bitta bayram. aka yediz bering. Joning on to'ladi. A, Jonim ketmoqda. Men Bayram qilyapman aka. To'xtatdim men Bitta. Aka, mana uring. Aka, to'xtanglar. Mana uringlar. Diskoteka. Janzay, janzay, janzay. Pulim ko'p, nanay, nanay, nanay. Sen qo'llar. Sen ham ur. Tezlashyapman, ukalar. Mana Ana bo'ldi. tezlashyapman. Bo'ldi. Menda jonim to'la hali. Qani? Mana. Ovqat deydi jonim. Qishloqqa, qishloqqa vich. Avti, avti vich. Ha, qilichda. Ona, bit yarimta jonim ketdi. Bo'ldi. Ha? Bo'pti. Obuna bo'ling, lov, xilovoyin bo'ldi sizlar bilan. Bo'ldi.